Mening ismim Ralf. Men quyonman. Ko'rib turganingizdek, mening bitta ko'zim ko'r. Men oddiy quyon emasman. Menda tajriba o'tkazishadi. Tajribalarni meni otam, onam, aka-ukam, opa-singlim, bolalarimda ham o'tkazishgan. Va ularning barchalari bu ishni bajarishda o'lib ketishgan. Oh, ish vaqti bo'lib qolibdi. Bilaman, ko'rinishidan juda ham yomon. Men shunchaki aytmoqchi bo'lganim, hayvonlar ustida tajriba o'tkazilgan kosmetika sotib oluvchilarga, ulardan tush, shampun, quyoshga qarshi krem. Agarda hayvonlar ustida tajriba o'tkazuvchi davlatlar bo'lmaganida, men ishsiz bo'lardim. Keng dalada oddiygina quyonlar qatori. Hammasi zo'r.